Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun Kia bilan sudning 3-majlisi bo'lib o'tdi. Sudga raqobatni rivojlantirish, iste'molchilarni huquqlarini himoya qilish agentligidan vakil tashrif buyurdi. Aynan vakil iste'molchilarning qanday huquqlari borligi haqida sudga tushuntirish berdi. Biz bu borada iste'molchi huquqlarining vakili, ya'ni Norbek aka katta minnatdorchilik bildiramiz. Juda aniq, qisqa sudga iste'molchilarning qanday huquqlari borligi, iste'molchilar biron bir nuqsonli tovarni almashtirish bilan bog'liq barcha xarajatlarni o'zi emas, aksincha, ya'ni tovar egasi, sotuvchi qoplash kerakligi haqida aniq ko'rsatmalarni, aniq tushunchalarni berdi qonundagi. Va xudo xohlasa, hurmatli kuzatuvchilar, shu oyning 27-sanasida sudning yakuniy qarori e'lon qilinadi. Albatta biz odil suddan adolatli qarorni kutib qolamiz. Xudo xohlasa, bizning vajlarimiz qonuniy asosini topadi degan umiddamiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Bizni qo'llab-quvvatlaganinglar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Salomat bo'lingizlar.